Hazır biz sizler bilen dadanı keçiriş seansını birge 7 avlat derecesi de DNK derecesi de amalga oşuramız. Bütün tanamızı yine boşaştıramız. Gözlerimizi yumamız ve timsol, dadamızın timsolunu göz oldurumuzu alıp gelmemiz. Dadacan, siz menge köp narsani aytmaganga o'xshaysiz. Bilasizmi, men bolaligimda doim boshqa dadani orzu qilganman. Bugun bu fikrlarimni qabul qilaman. Meni qaysidir bir qismim hali ham sizdan xafaga o'xshaydi. G'azablanadi. Sizni kechira olmayapti. Siz men xohlaganimdek menga mehr bermadingiz. Buni ham qabul qilaman va bunga joy beraman. Men bilaman haqiqiy dada qanday bo'lishini. Lekin buni ham qabul qilaman. Tasavvurimdagi dadaga o'xshatolmaganman. Men umuman boshqa dadani tasavvur qilganman. Men xohlagandek dada bo'lmadingiz. Lekin men sizni hozir qabul qilaman, tan olaman va sizga joy beraman. Men dadamni borligicha qabul qila olmayapman. Qila olmaganman, qila olmadim. Meni tanışlarım var. Dostlarım var. Onların dedeleri sizden göre yaxşıroq bo'lgan. Men doğrusu onlarga hasad qilganman. Şu hasadımga ham hozir joy beraman. Meni bolaligimdan kaltaklaganlaringizni kechira olmayman. Jahl qilganingizda qo'rqib yashirinib yurganman. Buni ham hozir qabul qilaman. Yetti pushti avlodlarim va reinkarnatsiyalarimda barcha dadalar bolalariga mehr, sevgi berishni bilmaganlar. O'zlari ham mehr olmaganlar. Men avlodimdagi bunday dadalarni hozir qabul qilaman, joy beraman, narxiga roziman. Yetti pushti avlodlarim va reinkarnatsiyalarimda dadalar g'azablangan bollarini haqorat qilish orqali mehr ko'rsatganlar. Bunga joy beraman, qabul qilaman. Narxiga roziman. Yetti pushti avlodlarim va reinkarnatsiyalarimdagi bolachalar o'z dadalari haqida bilmaganlar. Butun umr erkak qo'llab-quvvatlamagan qizchalar, bunga joy beraman va qabul qilaman. Yetmish davlatlarim dadalari o'z bolalaridan voz kechganlar, qo'llariga olmaganlar, bag'riga bosmaganlar, boshqa ayolga qarab ketganlar, farzandlarini qo'llab-quvvatlamaganlar bo'lsa, bu o'tmishdagi barcha avlodlarimga ham joy beraman. Qabul qilaman. Narxiga roziman. Yetti pushti avlodlarim va reinkarnatsiyalarimda dadalar o'z bolalarini yetimxonaga topshirgan, balki o'ldirishgan, abort qildirishga majbur qilgan.
bunga joy beraman. Bunday dadalarni, avlodimdagi dadalarni qabul qilaman. Tan olaman. Narxi to'langan. Roziman. Bollarini sotib yuborishgan. Xo'rlashgan, ko'rishni xohlamaganlar. Avlodlarim dadalarini tan olaman. Ha, bu avlod menda. Men bularga joy beraman. Narxiga roziman. Yetti pushta avlodlarimda dadalar yosh bolani timsolida bo'lgan. O'g'lini, qizlarini ota, ona qilib olganlar. Bularni ham qabul qilaman. Tan olaman. Narxiga roziman. Yetti pushti avlodlarimda va reinkarnatsiyalarimda dadalar o'z qizlarini zo'rlagan bo'lsa, yashirin ikkita va uchtadan ortiq oilasi bo'lgan bo'lsa, bu avlodim dadalariga joy beraman. Bunday dadalarni ham qabul qilaman. Narxiga roziman. Yetti pushta avlodlarimda dadalar o'g'ri bo'lgan bo'lsalar, uzoq yurtlarda o'z oilasini tashlab bolalarini va ayolini unutgan, xabar olmaganlar, qo'llab-quvvatlamaganlar. Uzoq yurtlarda kimlar bilandir oila qurgan, o'z yurtini unutgan, oilasidan, oilasidan, ayolidan voz kechgan, farzandlaridan voz kechgan. Bunday avlodlarimga ham joy beraman. Men ularni tan olaman. Men ularni qabul qilaman. Axir bu meni qonim. Narxiga roziman. Yetti pushti avlodlarim, dadalari xiyonat qilgan va onalar farzandlaridan alamini olgan, dadasidan nafrat uyg'ongan, dadasini bolaligidan yomonlagan, yomon ko'rgan, dadalar bolalarini bosimda ushlab yashashgan, erkinlik bermagan, o'z qizlarini o'z tengi erkaklarga turmushga bergan. Bu avlodlarimni, otalarini qabul qilaman va unga joy beraman. Narxi to'langan. Yetti pushta avlodlarim dadalari o'z qizlarini xohlamagan, o'zi xohlagan yigitlarga majbur turmushga bergan. O'g'illarini ham majburlab uylaganlar. Farzandlari majburlikdan yashab o'tganlar. O'z xohlamagan insonlar bilan juft yashab o'tgan. Bunday dadalarni ham qabul qilaman. Joy beraman. Narxiga roziman. Narxi to'landi. Yetti pushta avlodlarimda dadalar o'z qizi tengi bilan yaqin aloqalarda bo'lganlar, oila qurgan bo'lsa, bunga ham joy beraman. Tan olaman. Narxi to'langan.
çukur nefes alamız, nefes çıkaramız. Hürmetli kuzatıcılarımız, hazırki seansımızda kaysi ibareler sizni kalbinizni tırnadı? Kaysi demek vakilik sizni sizge anglash berdi? Qanday o'zingizdagi salbiy fikrlarni, bloklarni, vaziyatlar, voqeliklarni ko'rdingiz? Siz o'zingizda nima uchun sizni dadangiz bilan yoki nima uchun sizni hayotingiz bunday holatga keldi? Xuddi shu seansni 7 kun davomida eshitamiz va o'zingizni anglashlaringiz va o'zingizdagi negativ barcha voqeliklarni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Biz esa retreat ishtirokchilari bilan hozir bu narsani muhokama qilamiz. Doktor Azimova rasmiy kanaliga obuna bo'ling va like tugmachasini bosishni unutmang.